manfiravn maslahat qilyapti atrofdagilar bilan endi shu joyda qarang yuqoridagina sen mendan boshqa ilohlaring yo'q deyayotgunding yuqorida ana robbukumul ala menman katta bir robbilaring deyayotgunding axir sen shunaqangi katta robb bo'lsang katta iloh bo'lsang nima qilishni o'zing bilmaysanmi atrofdagilar bilan nega maslahat qilyapsan iloh hech qachon bir hech zamonda maxluqlardan maslahat so'raydimi nima deysizlar nima qilamiz deb bu ilohni bilimsizligidan bo'lib qoladiku mana shu narsaga firavn parosati iloh bo'lsa qanday maslahat hozirgi kunda ham qarasangiz shuning uchun haligi davlatlarda o'zi dinga nisbatan zulm qilib keyin ular chiqarayotgan qonunlariga qarasangiz o'zini ustidan kulinishiga sabab bo'lgan bir qonunlarni chiqarib qo'yadi kalla ishlamaydi chunki odam agar o'zini kimligini bilmasa ollohni kimligini e'tirof etmasa olloh shunaqa qilib qo'yadi o'zini kimligini tanimaydigan yosh bolalarni bir aqli yetadigan narsalarni unio'sha aqli yetmaydigan qilib qo'yadi misol tarzida aytamizdaman kecha kunduzda bo'layotgan voqea mana nikoh o'qibdi bir odam o'zini bolasiga o'sha uchun olib borib endi bir haftaga qamadi haligi bechora odamni nimaga desa chunki ruxsat yo'q hech qanaqa sizga nikoh o'qishga vakolat berilmagan nikoh o'qishda ilmi bormi sizga deyapti haligi sudya aytyapti qarang nikoh o'qishda ilmi bormi sizga deyapti davlat ruxsat bermagan o'z o'zicha nikoh o'qishligizga ho'p nikoh o'qish qanaqa masala aslida diniy masalami dunyoviy masalami yani davlatga uni bir manfaati bormi diniy masala to'g'rimi odamlar nikohdan tug'iladimi benikoh tug'iladimi davlatga uni nima ishi bor uni ho'p diniy masala bo'lsa bizni o'zimizda yozib qo'yibdi har kuni chiqib aytadi din davlatga aralashmaydi deydi davlat nimaga dinga aralashadi unda nimaga o'zi chiqqan qonunga qarang mana shu yerda chidamadi Yani, davlat ya'ni din nima deydi davlatga aralashishga haqqi yo'q din masjidda deydi ho'p din masjidda bo'lsa mayli lekin davlat nimaga da unda masjidga aralashadi hamma o'z yo'liga bo'lishi kerak emasmi mana shunaqangi qonunlarni qarasangiz chiqarilayotgan qonunlarni haligi o'zini yuqorida aytgan gaplariga teskari bir biriga o'zini unutgandan feravn ham hozir xuddi shunday bo'lyapdi axir men ilohman deyapti robbil alaminman deyapti robbil alamin bo'lsang sen nimga kelibi maslahat qilyapsan xalqdan farmonni ber yo'q bu dovdarab qolgandan bu aqlida bir fikr qolmadi uni ana shu uchun ojizlik qilib keyin maslahat so'rayapti atbolaridan fir'avn atrofdagi kattalardan maslahat so'rayapti ya'ni musoni nima qilaylik deyapti nima qilish kerak aks holda u o'z sehri bilan sizlarni yerlaringdan chiqarib yuboradi deyapt ya'ni odamlarni qalbini sehr bilan o'ziga qaratyapti bu yordamchilarini ko'paytiryapti ansorlarini ko'paytiryapti atbolarni ko'paytiryapti de deyapti ko'payib ketyapti bular deganda firavn aytyapti de xavotirlanyapti va sizlarni da, davlatlaringga egalik qilib qilibyuboradi hali bu shaharlar ketib qoladi sizlarni qo'llaringdan menga maslahat beringlar nima qilaylik uni deyapti ana shu uchun ham haq aytgan gapida turadi qarang mana muso alayhissalom kursi uchun fir'avnga kelmaganliklarini tasdiqlarini ko'rsatganlar fer'avn cho'kib o'ldi o'sha paytda bani isroil bilan shunday qaytib borib hammasi ayollar va bolalar parokanda bo'lib yurgandi misrda fir'avn ham yo'q askarlari ham yo'q hammasi cho'kib ketdi vazirlar ham hammasi muso alayhissalom borib misrni saltanatini egallab olsalar bo'ladiku to'g'rimi nimaga bani isroilni qirq yil sahroda izg'itib sudrab yurganlar borib faytu mata jihod qilib kiramiz o'sha yerda egallaymiz deb ko'ryapsizmi maqsad bu yerda misrni egallash bo'lmagan chunki u misr agar egallangan taqdirda ham bani isroilni haqiqiy yuqoridagi keyinchalik chiqqan nasllari u misrdan chiqmasdi u u bani isroildan falastindan chiqish kerak edi shuning uchun ham muso alayhisalom ularni falastinga olib ketganlar kursun egallamagan ekanlar o'sha maqsadda kelmagan ekanlar shuning uchun ham fir'avn askarlari halok bo'lgandan keyin ham o'tirmaganlar kursiga ketib yuborganlar tashlab hammasi o'zlari ya ni bola chaqalari boshqa o'tirib olib o'sha yerda kichkina kichkina bir qabila bo'lib olib boshqarishgan firavunlardeyapti qarang mana shu darajada uni bo'shashishligi kelib chiqdiki firavnni zaifligi o'zicha quli deb iddao qilgan o'zi bo'lsa ularni ilohi deb iddao qilib turgan holatida odamlardan keyin maslahat so'rab o'tiribdi deyapti qay darajada qo'rqib ketganidan bu va ulardan amr talab qilyapti amr qilinglar nima qilay deyapti ana shunday qilib fir'avn firavn amirin o'zini qullarini o'ziga amr qiluvchi qilib qo'ydi o'zi bilmagan holda qo'rqqandan o'zimni qullarim deb turuvdi qullarini nima o'zi iloh bo'lsa o'zini davosi bo'yicha o'ziga amr qiluvchi qullar ilohga amir qilarkan ya'ni mana shunday qilib qo'ydi o'zi bilmagan holda o'zini rob deb o'zi ma'mur qilib qo'ydi deyapti ma'mur degani ana shu birovni buyrug'i ostidagi shaxs degani ana bu unga dahshat hukmron bo'lganidan deyapti hayrat hukmron bo'lganidan hamma tog'utlar zo'ravon kibrliklar ana shunaqa haqiqatni bitta zarbada ularni fosh bo'lib qoladi kimligi agar haq hujjati ularga kelsa ularni botilligi zaifi agarda zohir bo'lsa haq o'z o'zidan ishini qiladi botil o'zini haligi popuga pasayib qoladi va qarangda mana kecha kunduzda bo'lgan voqea bu ham misrda hozir bugun mana bugun kecha uch to'rt kundan beri namoyishlar bo'lishidan avval hamma yoq tinch edi sesi chiqib gapiryapti deydi atrofimdagi hamma davlatni haligi jihozlari davlat jihozlari degan xavfsizlik militsiya sudlar vazirlar armiya boshliqlari hammasi ana shuni ajhizatul davlat deydida arab tilida ya'ni davlatni boshqaruvchilari bular deydi idi deyapti meni qo'limni o'padi deydi iltimos qilishyapti mendan gapirma har xil narsalarni chiqib fitna chiqib ketadi deb mendan iltimos qilishyapti deydi men lekin gapiraman deyapti sizlar meni qo'rqitasizlarmi nima deyapti xohlagan narsamni gapiraman deyapti qarangda endi shunday deb turgan joyida de, atrofidagi o'zini hamtooqlaran qilyaptida ya'ni men hamma hammangni ham, kattang menman xuddiki fir'avin aytgan gapni o'zi ala hamme meni qo'limni o'pasan deyapti atrofdagilar ham ko'chadagi odam emasda ular ham o'shalar sesin sesi qilib o'tiribdi aslida ularni bu narsadan jahli chiqdi ana shu uchun ham qarang shunday namoyish muzoharat qilishga imkon qilib berishyapti atrofidagilarni o'zi misrda odamlarni xalqni chiqishiga qo'yib berishyapti bu fir'avn ssi endi u yoqqa bu yoqqa yugurib hammadan hozir iltimos qilib maslahat so'rab yuribdi endi nima qilaylik namoyish chiqyapti odamlar nima qilish kerak o'ldiramizmi qamaymizmi nimaqilamiz kechagina hammang qo'limni o'pasan deb yotuvdi qarang bitta haligi kalta yegandan keyin kimligi fosh bo'lib qoldi mana hammani qo'lini o'pib atrofidagi armiya boshliqlari başlugular, smbni boshliqlarini o'zi ularni qo'lini o'pib yuribdi bugun hozir mana ushlanglar qamanglar bu namoyishchilarni deb ular ham bir adabini berish uchun qo'yib qo'yishdida odamlarni chiqishiga bu adabini berishligi uchun endi maqsad hozir mana shu qarang tarixdan kelayotgan bir qonun ekan bu narsa u o'zini yo'qotib qo'yadi hamma uni aytganini qilaversa tog'utlar lekin bir haligi bir shapot tushirib yuborishadi o'zini atrofidagilar ham kerak bo'lsa keyin qarasangiz iltimos qilib yuradi ulardan o'zi firavn ham xuddi shunday bo'lyapti mana hammangni ohanng menman deb bir muso alayhissalomdan zarba kelgandi keyin tipirchlab qoldi mana atrofidagilar maslahat so'rab nima qilamiz deb qoldi shunda fir'avn atrofidagi jamoat firavnga ishora qildi muso nima qilish kerakligini alloh taolo aytadi qolu ular aytishyaptiki uni va vakasini qo'y deyishdi qarang siyosiy tahlilchilar bo'lgan uni atrofida shuni bilib oling davlat shunaqangi kuchlik siyosatchi tahlilchilarsiz davlat bo'lmaydi garchi kuchlik armiyasi bo'lsa ham davlat siyosat bilan davlat bo'ladi kuchli siyosatchilar kerak davlat davlat bo'lib turishligi uchun fir'avnni davlati ham garchi shunaqangi tog'ut davlat bo'lsada ana shunday o'z zamonasida eng kuchli davlat bo'laolganini sababi quruq armiyasi emas uni siyosati kuchli shuning uchun ham o'z navbatida biz musulmonlar armiyasi kuchli davlatdan qo'rqishimiz kerak emas bu armiya hech narsa emas shuni bilib oling siyosati kuchli davlatdan qo'rqish kerak armiyasi yo'q bo'lsa ham buning tasdig'i tarixdan qarang sssr yiqilgan paytda armiyasi kuchsizmidi sssrda armiya gap bo'lishi mumkin emas nechta davlatni o'z ichiga olgan armiya bo'lgan u yerda armiya umuman zaif bo'lmagan sssrda u vaqtda siyosat zaiflashib ketgan ana shu uchun yiqildi katta imperiya shunaqa quladi fors qulagan paytda armiyasi zaifmidi fors armiyasiga gap bo'lishi mumkin emas bo'lgan siyosat ketgan shuning uchun rasululloh salllohu alayhi vasallam rasulullohga xabar kelgan forsliklar bir qizini o'zlariga bosh qilib qo'yishibdi podshoh qilib otasidan keyin degan paytda rasululloh deganlar ishlarini ayolga topshirgan qavm hech qachon yutmaydi endi deganlar tamom ketdi de imperiya nima uchun qarang mana armiya o'sha armiya chunki siyosatchi bo'lmaydi xotin kishi siyosatni bilmaydi tushunmaydi xotin kishi erkak kishilar ko'pchiligi ham tushunmaydi siyosatni shuning uchun ham davlatlar yiqilishi va tiklanishligida tushuningki armiya unaqa katta rol o'ynamaydi siyosat rol o'ynaydi islom davlati tiklandi rsulqo'llari bilan katta armiya bormiedi musulmonlarda musulmonlarda katta armiya yo'q edi uch yuzta odam eng ko'p bo'lgan bo'lsa mingta odam to makka fath bo'lguncha tasavvur qilyapsizmi hunaynda mana makkani fathidan keyin hamma islomga kirgan zo'r o'shanda bor yo'gi o'n mingta odam bor edi ular ham hammasi qaanqaan qilib qochib qoldi islomda u rumni fath qiladigan fors fath qiladigan armiya yo'q edi musulmonlarda siyosat bor edi siyosat bilan davlat tiklanadi siyosat yo'qligi bilan davlat yiqiladi mana shuni tushunib oling bugungi kunda ham shuning uchun ham masalan arab podshohlarini nodonligi ahmoqligi armiyaga kuchni bergani bergan milliard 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 pul sarflab armiyani quvvatlaydi masalan saudiyani tramp borib haligi qiroli bilan uchrashganda sotib olgan qurollarini ro'yxatini kitob qilib olib borib berdi u o'qisangiz trillion trillion dollar samolyotmi vertolyotmi raketalar boshqa nimaga desa chunki himoya tizimini kuchli qilish kerak armiyani kuchli qilish kerak deyapti saudiya mana hajlarga umralarga solingan soliqlar ham hammasi shu armiyaga ketadi xalqdan yig'ilayotgan soliqlar ham armiyada qurol yaroq tiklashga ketadi lekin qarangki shuncha qurol yaroq himoya tizimi saudiyani bugungi kunda oddiy bir irondan himoya qila olmadi iron shunday turgan joyida irondan turib tir beshta raketa jo'natib saudiyani neft konlarini bombalab tashladi yaqinda mana shuncha trillion trillion sotib olingan himoya tizimi umuman bir dona raketasini yig'itolmadi ironni ko'ryapsizmi shuncha pul ketdi degani havoga chunki bitta ironni yiqit olmayapti hali bu boshqa davlatlarni ertaga <coughs> qanday urush olib ulardan himoyalana oladi nimadan bu narsa desa ana shu nodonligidan kuchni armiyaga beraveradi armiya bilan ish bitmaydi siyosat kerak siyosatchilar atrofida tuda bo'lishi kerak davlat davlat bo'lishligi uchun bular qachon bo'lsa ana shu o'tmay qolgan qurollarni amerikadan hal rossiyadan sotib olib yuraveradi misr ham shu o'zini eski samolyotlarini sotdi yaqinda trillion trillionga samolyot sotib olishadi u hech is qilmaydi samolyotlar faqat haligi armiyadagilar uni haydab yuradi yıl, yobu yoqqa uchishni o'rganadi eskiradi uch yil to'rt yildan keyin hech qanaqangi haligi davlatlar miqyosida qurolga yaramay qoladi sotadi hammasini misr sotdi eski samolyotlarni pokistonga yangi samolyotlar sotib olyapti endi russiyadan ho'p bular ham şey besh yil o'tadi eskiradi trillion trillion pul xalq haligi musordan ovqat yeb yuribdi pul, pul yo'qligidan bular nodonlikdan pulni armiyaga sarflaydi u davlat armiya bilangina tik bo'lmaydi siyosatchi bo'lishi kerak odam aqlli bo'lishi kerak fikr qilishi kerak mana hozir fir'avnni atrofidagilar mana shunaqa bo'lgan demoqchiman ya'ni siyosatchi bo'lgan ular ana shuning uchun ham ni davlati tiklangan tog'ut davlat bo'lsa ham kuchli davlat bo'lgan ya'ni qarang atrofidagilar maslahat berishidan buni bilasiz mana deyapti mana qarang uni ham fir'avn musoni akasini ham qo'y o'z holiga sen shaharlarga odam to'dalovchi jo'nat mana qarang siyosatda bu bo'lmasam hozir yo'q qil orladi kuchi yetadi to'g'rimi qo'yib bersa olloh taolo ya'ni u fir'avnni kuchi yetadi muso alayhissalomga ham akasiga ham butun shaharlardan odam to'dalash nimaga kerak siyosat mana bu narsa kuch bilan hech narsa bo'lmaydi har doim o'ldir so'y chunki hozir mana shu yerda firavnni atrofidagi siyosatchilar tushunib yetganda qarang uzoq yillik tahlil va tajribalardan agar o'ldirib so'yish bilan ish bitganda shu muso o'zi hozir oldimizda o'tirmagan bo'lardi tushunyapsizmi shuncha o'ldirdi qarang shu muso oldimizda o'tirmasin bir kun deb ayollarni tuqqani tuqqanlik bolalarni o'ldirdi a shunga qaramay o'tiribdimi hozir oldida muso alhisom o'tiribdimi agar o'ldirso'y bilan ish bitganda o'shandayoq o'zi bitgan bo'lardi demak ish bitmaydi o'ldirso' bilan siyosat qilish kerak ana shu uchun atrofdagilar keyin fir'avinga maslahat beryaptiki unday qilma o'ldirma qo'y deyapti mana ish bitmaydi o'ldirish bilan bu haligi boshqacha uslubda kurashish kerak deyapti siyosat qilib yani hozir mana qarang g'arb bilan amerika bilan eron o'rtasida an shu bir biriga tish chishqayrab yotishibdi g'ijg'ijlashib yoki saudiya mana iron bilan g'ij gıc g'ijlashib yotishibdi ana shunda saudiya urushsa kuchi yetadi ironga ya'ni armiyasida qurolliroq jihatdan demoqchiman yoki xuddi shunday amerika urushsa ham kuchi yetadi nimaga urushmaydi chunki haligi nodon mana yerda tramp ham urushaman deb yotibdi jahli chiqib lekin atrofidagilar o'sha parlamentidagilar uni to'xtatib o'tiribdi e to'xta urushish bilan ish bitmaydi agar hamma joyga borib haligi ko'ksini kelib urushib ketaverish bilan ish bitganda yigirma yildan beri afg'onistonda urushib yotibsan mana afg'onistonda bitardi mana shu paytgacha urush sakkiz yildan mana suriyada urushib yotilibdi mana urush bilan ish bitganda shu vaqtgacha tuzalib ketardi mana qayerga kirgan bo'lsa amerika urushaman deb tuzalgani yo'q hech qayer iroqqa kirgan haligacha vayron iroq tuzalgani yo'q afg'onistonga borgan tuzalgani yo'q pokistonga borgan tuzalgani yo'q va hokazo ana shu uchun uni atrofidagi siyosatchilar to'xtatib o'tiribdi voy o'zingni bos u qurol bor gap yo'q unda askar yetadi hamma narsa kuch yetadi urushishga lekin bu behuda bo'ladi oxir oqibat yigirma yil urushiiadi oxiri behuda bo'ladi shuncha pul shuncha odam o'lgani befoyda aksincha kuch yo'qotadi davlatni o'zi ana shu uchun o'sha atrofidagi siyosatchilar uni shu o'tiribdi hozir qo'y urushma to'xta urushdan foyda yo'q deb maqsad mana bu yerda fir'avnni ham atrofida mana shunaqa odamlarni to'dalagan u ana shu uchun bu yerda katta siyosat bilan ish qilyapti qarang aytyaptiki hamma shaharlarga odam jo'nat yig'ib kelishsin deyapti tkdti qarang muso alayhissalom firavnn nima degan sahirun alim degan sahirun alim to'g'rimi bilimdon sehrgar ho'p endi fir'avni atrofidagilar aytyaptiki muso bilimdon sehrgar bo'lsa sahirun alim bo'lsa sen saharun alimni yig' deyapti sahar da kuchli degani sahir sehrgar bu sig'i ismi foil bo'lsa sahir degani sahar nima deyiladi sig'i muborag'a ya'ni sahir oddiy sehrgar bo'lsa sahar o'ta kuchli sehrgar degani shuning uchun ham haligi aytmoqchi bo'lishyaptiki qisqasi muso shohida yursa sen barakada yur demoqchi şey bo'lishyapti musodan kuchli sehrgarlar topib kelamiz to'xtab turgin deyapti sahar o'ta kuchli sehrgar bilimdon sehrgarlarni olib kelsin seni oldingga deyapti ha bugungi kunda ham xuddi shundayda masalan da'vatchilar chiqaveradi bu yoqdan shu da'vatchilarga kurasha oladigan saroy mullalar yetishtirib chiqarishlik uchun mullavatchilarni o'qitishyapti bugungi kunda pashka pashka qilib olib borib masalan muftiy chiqib gapiryaptiku yaqinda sizlar haligi jaydar aytganda mulla bo'linglar deyapti asharga jo'natyapti o'qitish uchun ularni malaka oshirib kelishlig uchun kerak bo'lsa hali madinaga ham jo'natadi ularni hamma joyga jo'natadi maqsad nima bu yoqdagi haqni ko'tarib chiqayotgan davatchilar bilan kurashishga yaroq'li bo'lsin qovun tushiraveradigan hammani ichida işte shammanda bo'lib qolaveradigan unaq mulla bo'lmasin ana shu uchun o'qitadi akademiyalar ochadi hali bu maktablar ochadi hadis maktablar qur'on maktablar sahar yetishtirib chiqarmoqchi bo'ladi sahar o'ta kuchli sehrgarlarni lekin bu narsa oqibati voyil ekan baribir mana eng kuchli saharlarni olib keldi baribir u sahharlar o'zi iymon <imitation> keltirib yubordimi haqni qarshisiga turib bo'lmaydi u uni haligi inkubatorda yetishtirib bo'lmaydi haqni shuni tushunish kerakda nodonlar mana shuni tushunmaydi inkubatorda yetishtirmoqchi bo'ladi haqni yo'q haq shunday tabiiy yetishadi u haligi tuxumda inkubatorda chiqqan jo'jaga o'xshab chiqmaydi u tovutlarni haligi qo'ynida ularni yoki madrasasida shunaqa firavn mana shunaqa siyosatni qo'llayapti qisqasi ular e, fir'avn aytyaptiki jamoatiga menga maslahat beringlar nima qilaylik deyapti jamoat aytdiki sen qo'yib tur dedi musoni teginma buni o'ldirma deyapti mana akasini ham qo'yib tur deyapti mana toki sehrgarlarni unga kurashish uchun jamlagin endi mana shu joyda qarang salam o'sha kallasidagi bitta qurtni davosi bor mana shu yerda mana yani. va ularga ergashayotgan bugungi kunda ko'p haligi po'latni kinosini ko'rib yuborgan odamlar bor hayotni faqat shunaqangi serial deb o'ylab oladi de. serial hayot go'yoki o'shanaqa fikrlaydi ya'ni nima demoqchiman ya o'zi qo'yib beryapti kofirlar bu yerda gap boshqa ular o'zi qo'yib bermasa bir kunda yo'q qilib yuborardi ular fitna qilyapti bu yerda sen nodon bo'lib qo'g'irda qo'g'irchoq bo'lib yuribsan hamma narsani kofirlar qo'yib beryapti da'vatchi bo'lsa ham de. ha o'zi kofirlar qo'yib qo'yibdi jihodni ham ham o'zi kofirlar qo'yib qo'yibdi hozir bir kunda yo'q qilib yuorardi ko'pgino ko'rib yuborganda ular hamma narsani butun dunyoni kofirlar boshqaryapti deb o'ylaydi xop shunday aytyapmiz mana haqiqatdan ham qo'yib berishi mumkin biz uni inkor qilmaymiz haqiqatdan kofir gohida qo'yib yuradi da'vatchiga da'vat qilishligi uchun yoki jihodchiga jihod qilishligi uchun hech qanaqangi e'tiroz yo'q bu narsada aldamaymiz buni buniy biz yolg'on demaymiz yana bitta mana shu narsani tasdig'i suriyada urush boshlangan paytda mana bu gumroh bashor qamoqdagi o'sha diniy mahbuslarni qo'yib yuborgan qo'yib yuborganda ham eng ashaddiy ekstremistlar deb nomlanganlarni qo'yib yuborgan qamoqdan bo'lgan gap hech qanaqa yolg'on emas mana shuni ko'rgan anavi o'sha muftiylar o'sha zamondagi butiylar ularni atbolari shuning uchun ham bu yerda ular chiqib sayrab yotadi go'yoki o'zicha deydidi haligi xutxudga o'xshab ha sen bilmagan narsani bilib qoldi demoqchi bo'lgan bo'ladi yani, o'zicha o'zi qo'yib beryapti bashor deb bularni chiqarib yuborib qamoqdan rostdan o'zi qo'yib bergan urushi boshida maqsadi qo'yib berishlikdan bular chiqsinda u yoq bu yoqni portlatsin degan keyin bashshor ularni ustidan bomba yog'dirsa haligi butun dunyodagi inson huquqlari boshqalar jirillasa nimaga odamlarni xalqni o'ldiryapsan deb xalqni o'ldirgani yo'q terroristlarni o'ldiryapman deyish uchun rostdan qo'yib bergan bunda hech qanday shubha yo'q bashor o'zi chiqarib yuborgan qamoqdan maqsad nima bo'lgan dedik shuni tushuning maqsad keyin bular chiqib u yoq bu yoqni buzsinda portlatib keyin men bombalayman butun xalqni ustidan nima uchun terroristlarni bomblayapman degan bahona bilan degan endi buni qo'yib beraveradi u tog'utlar hech kim bunda gap bo'lishi mumkin emas rostdan ham rost bu narsa lekin ishlarni ortida sahna ortida boshqarayotgan zot kim yamkurun yamkurulloh ollohu makr qilaveradi lekin olloh makr qiladi uni ortidan hozir qarang firavn muso alayhissalomi qo'yib bermayaptimi muso alayhissalom eni firavnni odamimi firavni atrofidagilar firavnga shu maslahat bermayaptimi qo'yib ber deyapti qilsin deyapti davatini to'g'rimi fir'avn qo'yib beryapti da'vat qilishga qarang musoni ham akasini ham ey ha bu narsa demak hech qanaqangi ayb emas da'vatchiga bu tan emas bu qo'yib beradi to'ut o'zini manfaati uchun lekin aslida o'zi bilmagan holda shu yerda o'ziga gur kavlagan bo'ladi hozir bugungi kunda mana shu bashor pushaymon o'zi o'sha vaqtda mijohidlarni qo'yib yuborgandi bunchalik bo'ladi deb o'ylamagan u q'y yuogan to'rta <laughs> beshta mujohidlar <laughs> shuncha kuchayib ketadi deb o'ylamagan bombalab tashayman qaydaligi ma'lum hammasini tepib tebib otib tashlayman deb o'ylagan lekin ish u boshqacha bo'lib ketdi oyatni ma'nosi ana shu bo'ladi ular <laughs> o'ylamagan tomondan keldi olloh ish boshqa tomonga qarab ketib qoldi rejadagidan shuning uchun ham bugungi kunda qarang salam mullni eshitayotgan odamlar mana shuni tushunib olsin suriyada yoki har qanday o'sha jihod maydonida muomarot bor unda gap bo'lishi mumkin emas muommarot degani ya'ni kofirlar o'tirib olib u yerda o'yin qilishi u narsa bor lekin qancha muommarot qilinsa hammasi ular o'ylamagan tomonga qarab ketyapti ana shu joyini ko'pchilik tushunmaydi lekin muomarot ya'ni kofirlar o'yini u yerda borligi uchun o'ylaydiki o'sha o'yin ularni rejasidagidek ketyapti shuning uchun u yerda borma ishtirok etma deydi yo'q o'yin bor lekin o'yin ularni rejasidagidak ketgani yo'q ollohni rejasidagidek olloh taolo bu yerda qo'ygan taqdir bilan ketyapti o'zi olloh nusratni olib kelishligi tamkinni berishligini uslubi shunaqa ular o'yin qiladi makr qilib olloh taolo uni orqasidan makr qiladi a firavn ham xuddi shunday bo'lyapti mana aksar johillar bugun mana shu narsani tushunmaydi bu o'sha ko'p kuna ko'rib borgandan bu hamma narsani butun kofirlar boshqarib o'tiribdi aslida esa u rejani ortida reja qiluvchilar bo'ladi masalan bugungi kunda shomdagi holatni qarasangiz har kun uchrashgan uchrashgan putin u yoqdan erdog'an u yoqdan ruhoniy eronni boshlig'i hali borib astanada uchrashadi hali borib rusiyada uchrashadi hali borib turkiyada uchrashadi hali borib ironda uchrashadi bir biri bilan nima qilamiz nima qilamiz qarasangiz bironta rejasi rejadagidek ketgani yo'q rejadagidek ketgani yo'q ishlar reja qilaveradi ular lekin ish bizni foydamizga bo'ladi Ambu, nansan, kurttı, bu narsani ana shu sarom mullatlari tushunmaydi kallasidagi qurt dedimi bu ana shuning uchun kofirlar o'zi qo'yib beryapti u yerda senga nima bor u uh, yerda kofirlar rejasi bilan ketyapti ish deyveradi mana hozir bu yerda ham firavn o'zi qo'yib beryapi muso alayhissalomga lekin fir'avn rejasidagida ketyaptimi yo'q boshlanishda işte, fir'avn rejasi bilan boshlandi to'g'ri lekin oqibat okubad... qayerga qarab ketdi oqibat muso alayhissalom tarafiga qarab ketdi shung uchun ham qarang bugungi <laughs> kunda ham bir joyda agar namoyish boshlansa shuni qulog'izga quyib oling bu taqdir ko'p takrorlanadi hali ummat islomni boshida qo'zg'olon bo'ladi masalan namoyish namoyish vaqtida davlat namoyishga qo'yib bermasa odamlar namoyish qilolmaydi bu rost gap buni yaxshi tushunish kerak davlat agar namoyishga qo'yib bermasa xalq namoyish qil olmaydi misrda ham masalan husn muboraki qitilishligida davlat qo'yib bergan o'zi lekin mana shunda tushunmayotgan narsa ko'p odam davlat qo'yib beradi lekin ish agar o'sha yerda musulmonlar ishlasa musulmonlarni foydasiga o'tib ketadi buni qarsida ikki toifa borda davlat o'zi qo'yib beribdi deb turib birdaniga haligi bu hozir fitna bo'lyapti chiq o'yindan deb chetga chiqib oladi bir toifa bo'lsa bu yerda o'zim qilyapman deb o'ylaydi hamma narsani ahmoqligidan ikkalasi ham g'ofillar bular hech o'zing qilgani yo'q seni va faqat davlat qo'yib berganda ketgani ham yo'q ish davlat qo'yib beradi keyin olloh ularni o'ylamagan tomonidan misrda ham xuddi shunday bo'ldi masalan shuning uchunkeyin oxiri chidaolmasdan ochiqchasiga ehvonlarni olib tashladi ular o'zi qo'yib berdi askar misrda husnmbora yiqilishligini no? o'sha ikki şey, ming o'n birinchi yillarmide qo'yib berdi odamlarni urmadi tepmadi e, to'rtta beshta odam jarohatlanib o'lgan bo'lsa o'ldiyu unaqangi katta qarshilik qilmadi chunki maqsad mana u chirigan cholni olib tashlash edi muborakni jonga teggandi u o'yib berdi shuning uchun davlat lekin keyinchalik ular xalqni bir pas o'zi haligi shijoatini so'ndirish uchun namoyish nima bo'lishligiga ham qo'yib berdi saylovlar bo'lishiga qo'yib berdi qarasa ehvonlar yutib chiqdi ko'ryapsizmi ish ular o'ylamagan tomonga o'tib ketib qoldi ehmonlar yutib qo'ydi saylovda ular unaqa bo'ladi deb o'ylamagan ana shu uchun keyin ular keyin ikkinchi rejaga o'tdi endi kuch ishlatmasa bo'lmaydi ular o'ylamagandi ehvonlar yutib chiqadi deb ular saylov qilamiz biz yutib chiqamiz deb o'ylagandi shundan keyin xalqni urmay tepmay sekingina boshqaramiz deb o'ylashgan lekin ular o'ylamagandek bo'lib ketdi qarasa ehvon prezident bo'lib qoldi saylovda ana shuning uchun keyin ular bir yil kutdida keyin qamab tashladihammasini ikkinchi reja bu ya'ni agar birinchi reja bo'yicha bo'lib ketganda bu qammasi xalqni ular ya'ni odamlar ularga ko'proq nomzod bo'lganda ovoz berganda ha bo'ldi o'zi shuularga kuchish kerak edi lekin ular o'ylagandek bo'lmadi maqsad har doim shunaqa namoyishlar qo'zg'olonlar tog'utlar o'zini rejasi bilan chiqaraveradi uni gap bo'lishi mumkin emas lekin ish agar musulmonlar ishlasa musulmonlar foydasi o'tib ketib qoladi bu yerda ham shunday bo'ldi muso alayhissalom bilan firavn qissasida bi atrofdagi ayonlar musoni o'ldirishni maslahatini berishmadi deyapti chunki hujjati kuchli edi muso alayhissalomni qo'rqishdi ular fitna bo'lib ketadi dedi va ular umid qilyaptiki g'alaba sehrgarlarga bo'ladi deb va musoni hujjati yiqiladi yuqorida aytganimizdek ma'rifat bilan kurashamiz deb o'ylayapti fir'avn mana shunday qildi muso alayhissalomga hamma bilimdon sehrgarlarni olib keldi butun misr shaharlaridan yig'ib kelishgan musoga uchrashishlik uchun deyapti xuddi muso alayhissalom keltirgan narsalarni keltirmoqchi bo'ldi ular ham lekin g'alaba va nusrat o'ziga bo'lishni istayapti muso alayhissalomga qarshi deyapti atrofdagilar maslahatni firavnga bergan maslahati va firavn unga ijobat qilishligi ollohni tadbiridan edi deyapti qarang mana firavn maslahat solyapti atrofdagilar maslahat beryapti lekin shu kimni tadbiri bilan haligi pismiqlanib sahna ortida o'tirganlarni ortida ham o'tirganlar bor ekan tushunyapsizmi shu gapni ha bugungi kunda haligi ko'pgina ko'rganlar shunaqa fikrda deyapman sahna ortida o'tirganlar bor sen hozir faqat dunyodagi zohirga qarab siyosat qilma deydi to'g'ri sahna ortida o'tirganlar bor o'sha prezidentlarni ham olib kelayotganlar haqiqatdan shu urushlarni ham chiqarayotganlar lekin o'sha sahna ortida o'tirganlarni ortida o'tiruvchilar degani shu dedikku pistirmada turuvchi haqiqiy pistirmada turuvchi olloh fir'avnga shu fikrni bergan atrofdagilarga shu fikrni bergan olloh edi ular o'zimizni foydamizga bo'ladi deb o'yladi lekin bu aslida muso alayhisalom foydasiga bo'ldi shunig uchunh odamlar bir tepalikda jamlanadi deyishdi mana shu hodisaga guvoh bo'lishadi muso bilan sehrgarlar o'rtasidagi musobaqaga shohid bo'lishadi deyishdi ya'ni yoki ya bu yerda olloh shuni istadi desak to'g'riroq bo'lar ekan ya'ni olloh shuni istadi odamlar hammasi bir joyda to'dalansinda muso alayhissalom bilan sehrgarlar o'rtasidagi kurashga shohid bo'lishsin shunda ollohni mo'jizasi zohir bo'lsin hujjatlari dalillari zohir bo'lsin odamlarga ko'rinsin ki kim haq kim botilligi ki.